Kelaver, Ozodjon, mana studiya qismi bilan to'rt xona, kimsan, qayersan? Kriti majmuasini ro'parasi. Juda ham chiroyli xonadonga yetib kelgan biza. Ikki tomonlama ветер, сквозной holatda. Birma-bir ko'rsataverasan. Mani kamroq, uyni ko'proq endi video qilaverasan, Ozodjon, odamlarga, xalqimizga, mana shu подписчик larimizga ideya bo'lishi uchun. Juda ham chiroyli remont, remontlarni birma-bir ko'rsatasan. Mana bu orzu havas qiladigan oshxonamiz. Hammasi tayyor. Холодильник, стиралка sigacha. Bitta ko'rsataverasan, двухконтур. Eng asosiysi gaz. Gazni o'tini shirin gaz deb qo'yamiz endi. Hammaga shirin bu. Sababi ko'pchilik domlaga gaz masalasi juda ham qiyin bo'lyapti. Quruvchilarimizga ham albatta balli deyish kerak. Ularni ham tashvishini video davomida aytib o'tishim kerak. Ularni ham tashvishi juda ham katta. Buni albatta inobatga olasizlar. Ana bu joyda bizani esa раздельный санузел imiz, narxini 71 500, 90 kvadrat, ikki tomonlama proyekt. Ветер holatda 3 xonalik juda ham katta xonadon. Bu спальня uchun ajratilgan joyi, спальня ni ham bitta ko'rsatasiz. Maza qilib ko'riladigan sharoit. Juda ham chiroyli remontdan chiqarishgan, haqiqiy orzu havas markazdan, самый центр joydan uyingiz bo'lsa yaxshi. Bir narsani ham aytishimiz kerak. Ana shu joyini, hamma joyini laminatni сплошной urilgan. Bu juda ham yaxshi holat. Yuvib artish masalasida qiynalmaysiz. Mana bu joyda esa bitta studiya, chiroyli studiya formatda bir televizor o'rnatsa, shu joydan мягкий zona o'rnatib, tashqi mehmonlaringizni kutib olishga yetarlicha. Mana bu esa zal. Salafanigacha turibdi, televizor o'rnatilgan. Joylashgan lokatsiyasini bitta efir qilasan, mana shu joydan bilasiz. Ro'parasiga Optogo deyishadi, Buxoro shahar standart yo bo'lmasam Kriti majmuasi ro'parasi. Самый chiroyli shahar, ovoz, shovqin deb qo'yishadi. Bir narsani ko'rsataylik, Ozodjon, keyin mana bu joydan derazasini ochish imkoniyati ozgina osonroq. Bir narsani ko'rsataylik. 71 500, yana savdosini qilib beraman. Hujjat, kalit qo'limda, kelsangiz agar maza qilib qarang. Ovoz bormi kvartirada? Yo'q. Mana ovoz sizga. Bu mana shu haqiqiy deraza romlarimizni ishlab berishiga. Ha, shovqin deyishadi, boshqa deyishadi. Mana ovoz yopasiz, shovqin yo'q bo'ladi. Demoqchi bo'lganim, 90 kvadrat, Buxoro shahar Kriti majmuasi, Военкомат yo'l yo'nalishi, birinchi liniya, ikki tomonlama ветер holatda раздельный санузел, studiyasi bilan birga 4 xona, narxi esa 71 500, yana savdosi bor, pastdagi raqamlarimizga murojaat qilasiz. Bizga esa bitta reaksiya, layk. Yaqiningizga tashlab bering, albatta egasini topishga yordam berasiz degan umiddaman. Qolgan ma'lumot pastdagi raqamlarimizga. Bizga reaksiya bildiring albatta. Salomat bo'ling.